Birthday to you. Happy birthday, and the sun tonight. Alo. Allo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Navoiy viloyati Karmana shahar, Furqat ko'chasida istiqomat qiluvchi Otabek aka bilan bog'landikmi? To'ppa to'g'ri, mana shu. Yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? Rahmat, rahmat, yaxshi. Bugungi shukrona ayyomingiz, Allohim bergan yana bir bor ulug' yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat aytganingiz uchun. Biz ayni daqiqada "Yaqinlarimga tabriknoma" loyihasidan murojaat qilmoqdamiz. Bugungi shukrona ayyomingiz munosabati bilan eng yaqin insonlaringiz tomonidan sizga atalgan chiroyli, dilizhorli tabriknomani yo'llab qolishgan ekan. Nima deb o'ylaysiz, tabriknoma yo'llagan yaqinlaringiz kimlar bo'lishi mumkin? Farzandlar bo'lishi mumkin, aka ukalar bo'lishi mumkin, qarindoshlardan. Endi kim bo'lishi mumkin? Aynan qaysi birlari, taxmin qilib ko'ringchi. Endi ko'pchilik bo'lgandan keyin taxmin bir nima desak ekan. Qayinlarim bor, qaynakalarim bor. Aynan Shular qaysi birlari shulardan? Kelin, Sarvinoz kelin bo'lishi mumkin. To'ppa to'g'ri topdingiz. Darhaqiqat sizni jonidan ham ortiq ko'ruvchi hamda hurmat qiluvchi, "Pochchajonimni o'z akamdek ko'raman, u kishi biz uchun juda ham qadrli", deya ayni daqiqada sizdan olisda bo'lgan ukajoningiz Tohir akamiz hamda kelinjoningiz Sarvinoz opamiz va Og'abekjon, Nargizjon, Salomatjonlar tomonidan sizga atalgan chiroyli, dilizhorli tabriknomani yo'llab qolishgan ekan bugun. Rahmat, katta rahmat. Oltindanda qimmatli vaqtingizdan sanoqli daqiqalarni ajratsangiz, mehribon yaqinlaringiz tomonidan yetib kelgan chiroyli, dilizhorli tabriknomani o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, eshitamiz, eshitamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin, kulgan ko'zlaringiz namlik ko'rmasin, pok qalbingiz g'amlik ko'rmasin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin, deya mehribonlaringiz o'z tabriknomalarini boshlabdilar. Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan, bizning suyanchig'imiz bo'lgan, quvonchimiz, Allohimni bizga bergan eng kerakli tuhfasi. Bizning pochchamiz emas, o'z yaqinimizdek, ya'ni akamizdek ko'radigan mehribonimiz. Bugungi shukrona ayyomingiz muborak bo'lsin. Hozirgidek tog'dek qalqonimiz bo'lib doimo yonimizda turing. Siz borsizki, hayot fayzli, hayot shodlik u baxtlarga limmolim to'la. Ilohim umringiz uzoq, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Oilaviy quvonch, totuvlik, baxt sizni hech qachon tark etmasin. Bizning va barcha oila a'zolaringiz, farzandlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'ling. Qalbingizda oshkorayu pinhona bo'lgan barcha niyatlaringizni Allohim bekamu ko'z amalga oshirsin. Mana shu mehr oqibatimizga hech qachon ko'z tegmasin. Sizdek qalqonimiz, tog'dek suyanchig'imiz borligidan faxrlanamiz. Ilohim farzandlaringiz rohatini rohatlarda ko'rib yuring. Kelasi yil shukrona kuningizda yoningizda bo'lib birgalikda nishonlaylik, deya niyat qilgan ekanlar ukajoningiz. Topganingizga Alloh baraka bersin. Ilohim hammaga ehson qilib yuradigan saxiy va saxovat pesha boylar qatoridan bo'lishingizni Allohdan so'rab qolamiz. Siz uchun doimo duodamiz. Bilib bilmay yoshlik qilib qalb gavharingizga ozor bergan bo'lsak, sizni ranjitgan bo'lsak, avvalambor bizni kechiring. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz hamda hurmat qilamiz. Bizning farzandlarimiz to'ylarida ham opajonim bilan birgalikda bizga bosh bo'lib, duogo'y bo'lib turinglar ilohim. Aziz boshingiz hech qachon egilmasin. Martabangiz bundanda baland, toleyingiz bundanda ulug' bo'lsin ilohim. Bugungi shukrona ayyomingiz bilan ayni daqiqada yoningizda bo'la olmasam ham, olisdan bo'lsa ham sizni chin yuragimdan tabriklayman, deya mana shunday chiroyli, dilizhorli tabriknomani sizga yo'llab qolgan ekanlar bugun. Rahmat katta, katta rahmat e'tibor uchun. Sizni ham ularga aytadigan dilizhoringiz, tilaklaringiz bo'lsa aytishingiz mumkin, eshitadilar albatta. Albatta bor, Xudoga shukr. Mana shuncha hurmat izzat qilib, garchi o'zi uzoqda musofirda bo'lsa ham tabriklab. Hurmat izzat qilib shu tabriklarni yo'llayapti Qoyiljon. Umri uzoq bo'lsin, ishlariga omad bersin, rivoj bersin. Mana shu Sarvinoz kelinim bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsinlar. Ilohim. Farzandlarini bosh bo'lib yursinlar. Har doim yaxshi kunlarda sizlar ham shu opasi bilan birgalikda yonida bo'lib, yaxshi kunlarga sherik bo'lib yurish hammaga ham muyassar qilsin. Ilohim. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin, umr yo'llaringiz gullarga to'lsin, sizni tark etmasin mudom baxt omad, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda g'am ko'rmang hech va hech qachon, oshufta qalbingiz to'ymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling, doim qadrdon, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Mana shunday chiroyli she'rlarni ham ukajoningiz hamda kelinjoningiz siz tomon yo'llab qolgan ekanlar bugun. Rahmat, rahmat, e'tibor uchun katta rahmat. Mana shunday mehribon ukajoningiz, qolaversa kelinjoningiz va oila a'zolaringiz, farzandlaringiz baxtiga doimo sog'-omon bo'ling. Allohim bunday yoshlardan yana ko'pini sizga hadya qilsin. Bugungi shukrona ayyomni ko'tarinki kayfiyatda o'tkazib oling. O'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling. Rahmat, sizlarga ham omad tilayman. Efirlar bilan charchamanglar. Xalq xizmati, el xizmatida doim shunday kamarbosda bo'lib yuringlar, bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbatni ulashishda doimo sizlarga omad tilayman. Ilohim, rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Kelinglar. Rahmat. Aylanqancha bo'lsa noz, parilar qiling parvoz. Ko'ngil bo'lar bahor yoz, o'ynang o'ynang lazgiga. Shartmas ortiqcha pardoz, yolg'on emas bu e'zoz. Anganmaydi hech bir soz, o'ynang o'ynang lazgiga. O'ynang o'ynang lazgiga, o'ynab qo'ymang lazgiga. Ala gözü boy boy, kara gözü boy boy. Ala gözü boy boy boy, kara gözü boy boy. Açılası sonlaysız, içem hazan bulmaysız. Tıng'atganim o'ynaysiz, o'ynang o'ynang lazgiga. Chalınsaday durmaysiz, o'ynab sira qo'ymaysiz. Yana chaldab qo'ymaysiz, o'ynang lazgiga, o'ynang. O'ynang o'ynang lazgiga, o'ynab qo'ymang lazgiga. Ala gözü boy boy, kara gözü boy boy. Ala gözü boy boy boy, kara gözü boy ha. Harbida ayaqingiz, qor surib barmoqingiz, do'ymadi quloqingiz, o'ynang o'ynang lazgiga. Qalmas yig'laganingiz, ey jonni qiynaganingiz, qalar o'ynaganingiz, o'ynang o'ynang lazgiga. O'ynang o'ynang lazgiga, o'ynab qo'ymang lazgiga. Ala gözü boy boy, kara gözü boy boy. Ala gözü boy boy boy, kara gözü boy ha. Hikoyada qo'yingni, qani ko'rsat bo'yingni, ashib tasha o'yinni, o'ynang o'ynang lazgiga. Shayda qilib shod etib, go'zallik bunyod etib, o'yna bizni mot etib, o'ynang o'ynang. Qara ko'zi bo'y bo'y, ala ko'zi bo'y.